Parda pishgan dietический go'shtimiz tayyor bo'ldi, qarindoshlar. Buni chiroyli bo'lib pishganini qarasanglarchi. Mantiqasxonda parda go'sht pishiramiz, qarindoshlar. Go'sht. Go'shtlarni terib chiqamiz. Bay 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 bay. Qovurilmasa bo'ldi, dietический bo'lib ketaveradi. Shunaqa dieta qilganimdan mana shunaqa katta bo'lib ketganman, qarindoshlar. Dietический go'shtlarni pishishga jo'natamiz. Ana, ana endi kutish qoldi xolos. Parda pishgan dietический go'shtimiz tayyor bo'ldi, qarindoshlar. Buni chiroyli bo'lib pishganini qarasanglarchi. Tayyor go'shtni olamiz, mapga qo'yamiz va endi eng asosiy joyi, degustatsiya joyi, qarindoshlar. Ko'rinishidan ham voy pishmagan bo'lsa kerak deb o'ylagan bo'lsanglar, adashasizlar. Zo'r pishibdi. Marinovkasi bilan shunaqa zo'r ketyapti, shunaqa zo'r ketyapti. Parda pishgan go'sht bunaqa mazali pishadi deb hech ham o'ylamagandim. Rosa mazali chiqibdi. Ikkinchisi. Xullas, qarindoshlar, Chin bozorimizdagi kichkinagina mantiqaxonda pishgan go'sht shunaqangi shirin bo'lar ekan, shunaqangi shirin bo'lar ekan. Обязательно uyda shunaqa go'sht tayyorlab ko'ringlar, qarindoshlar. Qarindoshlar, aynan mana shu Chin bozor do'konimizdagi shiringina bo'lgan mantiqasxonchamizni narxi atigi 210 ming so'm va albatta bu mahsulotni siz butun O'zbekiston bo'ylab aynan mana shu telefon raqam orqali buyurtma bersangiz, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz yokida o'zingiz Eski Chinni bozori 7-qator 16-do'konda joylashgan Chin bozor do'konimizga kelib, mantiqasxonamizni shundoq o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rgan holatda sotib olishingiz mumkin, qarindoshim.